Toshkentda yana yog'ingarchilik. Favqulodda vaziyatlar vazirligi esa tog'li va tog'oldi hududlardagi aholi vakillarini hushyorlikka chaqiryapti. Ammo shahar markazlari ham bir ahvolga kelib bo'ldi. Hattoki poytaxtning juda ko'plab ko'chalarini suv bosgani ham rost, bu vaziyat yaxshilanarmikin deb o'yga botganlar ham bor. Mana bu manzil esa Chilonzor bo'yin bozorini oldida joylashgan yo'l qatnov qismi bo'lib, ertalab soat 5 dan beri mas'ullar bu yerda mana shu ko'lmakni bartaraf etish uchun suvni tortishayotganini aytishmoqda. Bu sababi bizning mana bu drenajlarimiz, oqova suvlar Zangiota tumanida Bo'rijar kanali bor. O'shanda oqib chiqib ketish kerak. Ha, Bo'rijar kanali yopilib qolganligi sababli, ba'zi bir sabablarga ko'ra o'shaning uchun shu holatga kelib chiqdi. Xudo xolasa 1-2 soatlarda uzoq bilan bartaraf qiladi. Hozir tibbiy ko'chasi mana kavoda tozalanmoqda, chiqayotgan bo'lsa. Toshkent shahar hokimligi vaziyatga nisbatan munosabat bildirdi va toshqinlarga chiqindilarning istalgan joylarga uloqtirilayotgani ham sabab bo'layotganini aytdi. Chiqaring, chiqaring, sizlar chiqarib tashlang.